Nursulton va Yerevan o'zaro aloqalarni kuchaytirishga e'tibor qaratmoqda. Analitiklar IT sohasi, savdo va qo'shma ishlab chiqarishlar barpo etishni ikki davlat hamkorligi uchun istiqbolli yo'nalishlar sifatida ko'rsatadi. Shuni ham aytish kerakki, korxonalarni yo'lga qo'yish uchun arman ekspertlari Eron chegarasida joylashgan Megre erkin iqtisodiy zonasi potensialidan foydalanishni taklif qilyapti. Ayni vaqtda diplomatlar ta'kidlashicha, ikki davlat birgalikda ish yuritishni ko'zlagan holda muntazam muloqotda. Армения – это наш ближайший партнер по Евразийскому экономическому союзу. Armaniston Yevrosiya iqtisodiy ittifoqi MDH BMTdan tortib YHHTgacha bo'lgan xalqaro ko'pyoqlama tashkilotlardagi eng yaqin hamkorlarimizdan. Gap shundaki, biz yagona integratsiyaviy birlashma doirasida faoliyat yuritayotganimiz uchun jamiyatda dunyoda yuz berayotgan ayni jarayonlar xususida umumiy tasavvurimiz bo'lishi zarur. Shunday yagona bo'lmasa-da bir-biriga yaqin tasavvur bo'lmasa, biz Qozog'iston jamiyati tomonidan ham, Armaniston jamiyati tomonidan ham u yoki bu darajada obyektiv baholanishga erisha olmaymiz. Оценки со стороны как армянского, так и казахстанского общества. Siyosatshunos Jonni Melikyan aytishicha, Qozog'iston bugungi kunda siyosiy va iqtisodiy islohotlar ustuvorligi, Qozog'iston jamiyati uchun ta'sirli muammolarni hal etish yo'llari aniq ko'rsatib o'tilganligi, hukumat jamiyat bilan muloqot qilishga tayyorligini namoyish qilmoqda. Integratsiya jarayonlarida katta rol o'ynovchi ittifoqdosh mamlakatda yuz berayotgan voqealarni shunday tahlil qilish mutaxassislar fikricha juda muhim ahamiyatga ega. Все-таки надо зафиксировать, что с момента вхождения Армении в Евразийский союз. Ta'kidlash kerakki, avval alohida ko'rsatib o'tish qiyin bo'lgan o'zaro iqtisodiy aloqalar Armaniston Yevrosiya iqtisodiy ittifoqiga kirganidan so'ng jonlandi. Bu narsa ayniqsa tobora o'sib borayotgan savdo sohasida ko'zga tashlanmoqda. Boshqacha aytganda, o'zaro munosabatlarda dinamika kuzatilyapti va tez orada yuz berishi kutilayotgan Qozog'iston prezidentining rasmiy tashrifi davlatlararo munosabatlarda yangi sahifa ochadi. Bugungi kunda ro'yobga chiqara olish mumkin bo'lgan hamkorlik yo'nalishlarini imkon qadar shu tariqa shakllanayotgan kun tartibiga kirishi zarur. По которым у нас сегодня есть уже видение возможности реализации. Amerikaning Kaliforniya shtatida yuz bergan otishma chog'ida ikki odam jarohatlandi. Politsiya tarqatgan ma'lumotga ko'ra, otishma Bakersfield shahridagi savdo markazida yuz bergan. Mojaroga sabab ikki guruhning o'zaro kelishmovchiligi. O'q uzganlardan biri voqea joyidan qochib ketgan. Kolumbiyada hukumatga qarshi norozilik harakati kuchayib bormoqda. 5 kundan buyon minglab aholi hukumat iqtisodiy siyosati, politsiya zo'ravonligi va jinoyatchilikka qarshi harakatsizligiga qarshi namoyish o'tkazyapti. Mamlakat prezidenti birinchi chiqishlarni tashkil qilgan biznes va kasaba uyushmalari rahbarlari bilan uchrashdi. Politsiya tomonidan ko'zdan yosh oqizuvchi gaz va shovqinli granatalar ishlatilishi, ayniqsa 18 yoshli namoyishchi jarohatlanishi norozilik avj olishiga sabab bo'ldi. Germaniyaning Dresden shahrida kutilmagan o'g'rilik yuz berdi. Noma'lum kishilar yashil majmua deb ataluvchi Yevropadagi eng yirik muzeydan qadimiy taqinchoqlarni o'margan. Mahalliy ommaviy axborot vositalari xabar berishicha, jinoyatchilar har birida 37 tadan buyum bo'lgan, qimmatbaho metallardan ishlangan 3 ta to'plamni olib ketgan. Kelasi yildan boshlab davlat xizmatlarining 90% onlayn shaklda taqdim etila boshlanadi. Joriy yil 10 oyi natijalariga ko'ra, e-gov saytida 10 million nafardan ziyod yurtdoshimiz ro'yxatdan o'tgan. 36.5 million xizmat ko'rsatilgan. Bundan tashqari yangi e-gov mobil ilovasi ishlab chiqilgan. Unda fuqarolarga 31 ta xizmat taqdim etiladi. Yaqinda yil oxirigacha bu ilovada 32 xizmat ham ish boshlashi rejalashtirilgan. Ta'kidlash lozimki, o'tgan yil yakunlariga ko'ra, Qozog'istonda raqamli savodxonlik darajasi 79.5%dan ko'proqni tashkil qildi. 500 ming nafardan ziyod fuqaro ta'lim oldi. Жыл соңына дейін мемлекет қызметтерінің 80%-на халық. Yil oxirigacha aholi davlat xizmatlarining 80%-ni internet orqali olish mumkin bo'ladi. Qarshimizda bu ko'rsatkichni 90%-gacha yetkazish vazifasi turibdi. Raqamli Qozog'iston dasturiga muvofiq 2020-yilda Qozog'iston BMT elektron hukumatini rivojlantirish indeksida 28-chi pog'onaga chiqishi kerak. Hozir biz 39-chi o'rindamiz. Mo'ljaldagi marraga yetish uchun harakat qilishimiz zarur. Мемлекет бағдарламаларына саналы индикаторына қол жеткізу үшін шаралар қабылдау қажет.
Qozog'iston axborot va ijtimoiy taraqqiyot vazirligi hamda BMT ko'ngillilar dasturi o'rtasida hamkorlik to'g'risida shartnoma imzolandi. Ushbu nufuzli xalqaro tashkilot bilan mamlakatimiz o'rtasidagi hamkorlikni mustahkamlash doirasida qozog'istonliklarning BMT volontyorlari qatoriga kirishi va ushbu tashkilotni qo'llab-quvvatlashi ham ko'zda tutilgan. Eslatamiz, may oyida prezident Qosim-Jo'mart To'qayev yoshlar hamkorligi Qozog'iston-Rossiya forumi ishtirokchilarining 2020-yilni Qozog'istonda volontyorlik yili deb e'lon qilish to'g'risidagi taklifini qabul qilgan. Having your president decide that 2020 will be the year of Qozog'iston prezidenti tomonidan 2020-yil volontyorlik yili deb e'lon qilinishi ko'ngillilik faoliyatini tan olish va ilgari surish uchun prezident yaratadi. Shuningdek, 2030-yilgacha barqaror rivojlanish dasturi maqsadlariga erishishga ko'maklashadi. Biz Qozog'iston bilan hamkorligimizni, uning mamlakatda va jahon miqyosida ko'ngillilikni ilgari surishi intilishini yuqori baholaymiz. Qozog'istonda hamisha muhtojlarga yordam berish yuksak an'ana sanalgan. Men hashar an'anasi tamoyillari qozoq xalqi madaniyatiga singib ketganini o'z ko'zim bilan ko'rganman. Qozog'iston tajribasi yana jahon hamjamiyati diqqat markazida. Amerikalik professor Charles Gilman aytishicha, respublikamiz oliy ta'limdagi muvaffaqiyatli islohotlar boshqa davlatlar uchun namuna bo'lib xizmat qila oladi. AQShdan kelgan rivojlanish bo'yicha mutaxassis Nazarboyev universitetida ishlagan dastlabki xorijlik murabbiylardan biridir. U jahon darajasidagi universitet yaratishda ishtirok etdi. Olim ta'kidlashicha, Qozog'iston o'zidagi investitsiyalarni diversifikatsiyalash kabi uzoqni ko'zlagan qarorga kelib, to'g'ri yo'l tutdi. Ta'lim sohasida ish yuritayotgan professor sifatida tengi yo'q bo'lajak stipendial dasturini ko'rsatib o'tishni istardim. Nazarboyev universitetida ishlab yurgan vaqtimda vazifalarimdan biri oliy ta'lim dargohini isloh qilish edi. Men bilan birga ishlagan talabalardan faxrlanaman. Ular tibbiyot fakultetini tugatgan. Ba'zilari Oxford, AQShdagi Vanderbilt universitetida ishlayapti. Janil Abilbek, PhD doktori. Qozog'iston Britaniya universitetida oliy ta'lim olgach, magistraturani Ruminiyada davom ettirdi. Vataniga qaytib kelgach esa Qizil Ordada ilmiy tadqiqot bilan shug'ullandi. Olim fikricha, bugungi kunda yurtimizda izlanish olib borish uchun barcha shart-sharoit mavjud. Например, вот этот Икафурия спектрометр показывает нам количественный, качественный анализ. Масалан, мана бу Икафурия спектрометр сон ва сифат таҳлилини бизга кўрсатиб бериши мумкин. Материал сифатига қараб, унга қандай моддалар қўшимча қилиш ёки қайсиларини олиб ташлаш тўғрисида бир фикрга келинади. Шунингдек, микроскоп ёрдамида ғовак модда сон қийматини чиқарамиз ва улар диагонали диаметрини ўлчаймиз. Атига 5-15 дақиқа вақт кетади. Ҳамма ишлар осонлаштирилган, замонавий ва жуда қулай. Оптимизировано, модернизировано, всё легко. Удобно. Qizil Ordada o'rnatilgani kabi zamonaviy ta'limiy fizika va biologiya kimyo laboratoriyasi butun mintaqada topilmaydi. Tizimli majmua nemis uskunalari bilan to'la-to'kis jihozlangan. Fizik, kolloid va noorganik tadqiqotlar laboratoriyasi 3 qismdan iborat. Ularda fanning zamonamizdagi eng murakkab sohalaridan biri, fizikaviy kimyo elementlari chuqur tahlil qilish uchun barcha shart-sharoit yetarli. Этот центр поможет развитию в целом химического образования, в целом проведению Мазкур марказ умуман олганда кимёвий таълимни ривожлантиришга ёрдам беради. Унинг ёрдамида ёш авлод, талабалар, магистрант ва докторантлар турли тадқиқотлар ўтказиши мумкин. Биз шу ернинг ўзида нафақат университетда таълим олаётганлар, балки бутун вилоятимиздаги билимга иштиёқмандларни, литсей мактаблардан иқтидорли ўқувчиларни жалб этиб, тадбирлар ўтказмоқчимиз. Бошқача қилиб айтганда, фан билан қизиққан ёшлар учун эшикларимиз ҳамеша очиқ ва булар барчаси олий даражада sifatli jahon standartlari darajasida bo'ladi. Bugungi kunda Qizil Ordada 150 nafar tadqiqotchi laboratoriyadan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ldi. Ta'limiy ilmiy adabiyotga oid so'nggi tadqiqotlar haqidagi ma'lumotlarni to'plagan kutubxona ham ular uchun xizmat qilyapti. Oslo shahrida Nursulton Nazarboyevning Norveg tilida chop etilgan Dunyo epitsentri kitobi taqdimoti bo'lib o'tdi. Norvegiyadagi Qozog'iston elchisi Erkin Axinjonov alohida ta'kidlashicha, yadroviy qurolsizlanish jarayoni elboshi prezidentlik davrining ulkan ahamiyatga ega merosi hisoblanadi. U shuningdek, joriy yilda Sovet Ittifoqi tomonidan ilk bora Semiy yaqinida atom bombasi portlatilganiga 70 yil to'lganini ham eslatib o'tdi. Poligon Nursulton Nazarboyev farmoniga muvofiq 1900
1991 yil 29 avgustda yopilgan. Ta'kidlash joizki, dunyo epitsentri kitobi nafaqat Qozog'istondagi yadro sinovlari tarixidan hikoya qiladi, balki kitobxonni qirg'in barot qurollardan xoli dunyo yaratish to'g'risida mushohada yurishiga ham chaqiradi. Bugun miniki Norvegiya yerinde dal o'sha problemaga 1949-yilda Semey poligonida birinchi yadro quroli sinovlari o'tkazildi. Bugun Norvegiyada yana bir marta bu muammoga e'tibor qaratildi. Qozog'iston Respublikasi birinchi prezidenti Nursulton Nazarboyevning butun xalqaro hamjamiyat uchun muhim ahamiyatga ega bo'lgan Semey yadro poligonini yopish to'g'risidagi global va tarixiy qarori tilga olindi. Poligonimizda jabqan dal o'sha ideyasini tag'i bir marta nazar o'tarildi. Yildan Qirg'izistonda o'quvchilar turkiy xalqlar umumiy tarixini o'qiy boshlaydi. Bu haqda Bishkek shahrida bo'lib o'tayotgan Qozog'iston-Qirg'iziston ziyolilari forumida ma'lum qilindi. Olimlar aytishicha, mazkur tashabbus xalqlar o'tmishini chuqurroq o'rganish, umumiy ildizlar, an'ana va urf-odatlarni tadqiq qilish imkonini beradi. Bugungi kunda bu fan fakultativ sifatida Qozog'iston, Ozarbayjon va Turkiyada o'tiladi. Ta'kidlash joizki, tadbir doirasida ikki davlat olim va jamoat arboblari tomonidan qardosh xalqlar o'rtasida madaniy, ma'naviy aloqalar rivoji haqidagi nashrlar taqdimoti o'tkazildi. Biz 3 kitobning betasharini yasab jatırmız. Buni xalqaroq turk akademiyasi basmadan chiqardi. Biz Xalqaro Turk Akademiyasi chop etgan nashrni taqdim etdik. Qirg'iz tematikasida ko'plab kitoblar bosib chiqardik. Bundan tashqari, Yer yesimda eposini qozoq tiliga tarjima qildik va u kitob holida nashr qilindi. U qirg'iz tilida ham chop etiladi. Mazkur kitobda Mo'g'uliston davlati haqida hikoya qilingan. Birdikti mamlakatimizning uchurundagi tarixiy uchurdu proseslarni chaqildirgan daston bo'lib hisoblanadi. Qirg'izistonda ichki turizm tobora kengayib bormoqda. Fuqarolar uchun eng ommabop yo'nalishlardan biri O'sh shahri hisoblanadi. Hatto qish davrida ham janubdagi eng yirik markazga Bishkekdan har kuni kamida 10 samolyot uchib boradi. O'sh Qirg'izistonning ikkinchi yirik shahri, ayni vaqtda Markaziy Osiyoning eng qadimiy shaharlaridan. Aynan shu yerda qachonlardir buyuk ipak yo'li karvon yo'llari kesishgan. Ko'plab sayohatchilar bu yerga Sulaymon tog'i, qadimiy masjidlar va Sharq bozorini tomosha qilish uchun keladi. Respublika hukumati xorijlik sayyohlarni jalb etishga intilyapti. Buning uchun yo'lovchilar avia qatnovi bozoriga xorijiy kompaniyalar jalb qilinmoqda. Raqobat tufayli narx pasayishi, jahon turistik markazlari bilan bevosita avia aloqalar yo'lga qo'yilishi kutilyapti. Bevosita reyslar, charter reyslari paydo bo'lmoqda. Boshqacha qilib aytganda, narx-navo tobora pasayib boryapti. Shuningdek, avvaldan tegishli xizmatlar paketini sotib olish imkoni bor. Ularni tur operatorlar sotadi. Paket ichida avia uchish ham, mehmonxonada yashash ham bor. Qo'stanay viloyatining hosil uchun kurashda yuqori ko'rsatkichlarga erishgan O'lja Agro g'allakorlik holdingi mirishkorlari qishloq xo'jaligi xodimlari kuniga bag'ishlangan tantanali yig'ilishdan millioner bo'lib qaytdi. Joriy yilda ushbu korxona jamoasi 280 ming tonadan ziyod bug'doy yetishtirishga muvaffaq bo'ldi. Bu esa viloyatda yetishtirilgan hosilning 10dan 1 qismi degani. Bizda gektariga 37 sentnerdan bug'doy hosil olganlar bor. Biz avvalo unib chiqish me'yoriga mosligi, urug' chuqur ekilgani, ishlov masalasiga e'tibor qaratdik. Qurg'oqchilikka qaramay, holding dalalarida o'rtacha hosildorlik gektaridan 14 sentnerni tashkil qildi. Почему holdingimiz o'tgan yilgidan ham yuqori samaraga nimaning hisobiga erishdi? Agrotexnologiyalar muvaffaqiyat garovi, chunki qishloq xo'jaligi qo'l qovushtirib turganlarni yoqtirmaydi. Kompaniyada odamlarga e'tibor o'zgacha. Bu yerda dehqonchilik ham nufuzli, ham faxrli kasb deyishadi. Ishlab chiqarish ilg'orlari medallar, yorliqlar va salmoqli mukofotlar bilan rag'batlantiriladi. Joriy yilda xo'jalikda 400 nafardan ortiq odam yuqori ko'rsatkichga erishdi. Ulardan biriga Aleksey Baynazarov rahbarlik qiladi. Banovkadan kelgan mexanizatorlar ilg'orlar bayrog'ini olib ketdi. O'tgan yili dam olgan dalalardan biz yaxshigina hosil oldik. Bug'doy, arpadan 35 sentnerdan xirmon ko'tarildi. So'nggi yilda O'lja Agro kompaniyalar guruhida maosh miqdori 30% ga ko'tarildi. Mavsum yakunlariga ko'ra ilg'or xodimlar maoshiga yana 20%lik qo'shimcha to'landi.
Қазақстан кино санаты дүниеге тақдым етіледі. Келгіс елден сақлар маликасы Томари сақыдағы блокбастер Россия кинопрокатыда намайш қылынады. Тарихи фильм шүріңде Қытай, Түркия ва Яқын Шарқ кәтті экранларыға чықады. Картина режиссері Ақан Сатаев Москвадағы премьерда шоқта мәлім қылды. Бұл тәдбір мамлекетіміздің Россиядағы елшіханасы көмегіде өткізілген Қазақстан кино хафталығы дайырасы тәшкіл қылынды. Кинофестиваль язучы Абиш Кекілбаев юбилейге бағышланған. Haqiqiy davlatchilik, mustaqillik uchun ajdodlarimiz naqadar qattiq kurashganini tomosha qilish juda qiziqarli bo'ldi. Qanday chehralar, juda go'zal, boshqacha ta'riflay olmaysan. Ko'rgan ko'zni quvnatadi.